Voy. Tillari yirtilib ketibdi. Mana o'sha hozirgi kunda hammani qiynagan, jonidan o'tib ketgan kasalligini stomatit, molni tillarigacha yirtilib ketibdi. Hozir kerakli ukol dorilarni qilib bo'ldik. Og'zini обработка sida ko'pchilik juda ko'p xato qilyapti. Bu xato ko'pchilik mana benzin, солярка, shunga o'xshagan narsalardan foydalanib yuvyapti. Eng to'g'ri yo'l, yuvish yo'li oddiy медный купорос. Og'zi burnlari och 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 hozir. Yara shu tartibda yuvilgandan keyin spreyga keladigan bo'lsa, Max Spray hozirgi kunda mana shu stomatit kasalida, qo'ylarni oyoq грибок ida va boshqa mollarni yana oyoq kasalliklarida yaxshi effekt beryapti. Buni ham mana shu обработка qilib yuvib bo'lgandan keyin og'ziga ushla, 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 ushla. Bemalol purkab bo'ldi mana. Shu tartibda molni yaralari, og'zi burni обработка qilinadi. Обработка qilish vaqti bir kunda 2 mahal, 3 kundan 5 kungacha yaxshilab tartib bilan обработка qilsangiz, xudo xohlasa molingiz kasallikdan butkul chiqadi. Bu videoni molni og'zini noto'g'ri обработка qilib yurgan hamda yarasini bitira olmayotgan do'stlaringizga jo'natib qo'ysangiz, albatta foydali bo'ladi. Max Spray.